Shu qiz ko'zingizga sal boshqacha ko'rinyaptimi? Ha, u aslida erkak kishi. Qamoqdan qochgan mahkum Клавино да Силва. Braziliyalik bu mahbus antiqa qochish yo'lini tanlagan. 42 yashar ota uni ko'rishga kelgan 19 yoshli qizining qiyofasiga kirgan. Qizi bilan kiyim almashgan. Qizi uning o'rnida qamoqda qolgan. Lekin ota bola qo'riqchilarni alday olishmadi. Da Silva hozir narko savdo uchun 74 yillik qamoq jazosini o'tayotgan edi.